Kızımız tanlar Fesli navbahar oldu Git bansımız tanlar Nuzlarla nimet dur Seyretin gülüz tanlar Nuzlarla nimet dur Seyretin gülüz tanlar Sübhiden düşüp şebnem Buldu semseler hurrem Gülüze tamip kem kem Yağdı ebrün ey sanlem Gülüze tamip kem kem Yağdı ebrün ey Yasman tozi pozni Nastaran yuvip yüzni Yasman tozi pozni Nergis açıvan közni İntizar yaranla Nergis açıvan közni İntizar yaranla Bulbulaylaban çakça Kumrlar klip kuku Bulbulaylaban çakça Sarvı gülüze daim Tartar ahallar Sen kedi kalp sunur zülfünü perişanla Kedi kalp sunur zülfünü perişanla Dostlar ganimet dur seyredin gülistanlar Dostlar ganimet dur Seyretin gülistanlar Rahmet, Nurhan, yaşayın. Yapsız buluşun, kremez. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm azizlerimiz. Yine bir sulun fasılının çıraylı künede sizler bilen didar konuşturganımızdan gayet de kursalımız. Assalamu aleyküm azizler. Bayram şukuh kezmoqda. Demek bayramona kayfiyat bilan bugünkü dasturumuzu başlayımız. Navruz yakın. Albatta. Sardor, Navruz dedik, bayram dedik. Ko'chaga chiqsang, bayramga ko'proq kim tayyorgarlik qilganini sezyapman. Kim ko'proq tayyorgarlik qiladi bayramga, bilasanmi? Menimcha bayramga hamma har yili birdek tayyorgarlik ko'rishadi. Ayollarimiz. Ayollarimiz ko'proq tayyorgarlik qiladi. Chiroyli kiyingan, atlaslar, bayramona liboslar shunday bilinib turadi. Sen bilen menge karagin adam kış bobi atıp dedi. Benimce her doyum gidiyor. Her doyum gidiyor. Lekin bana hazır bayram dedik. Navruz'a ayyomda uyda dasturxonga qarasang menüde fakat kuk somsa, kuk çiçora, kuk mantı. Ha? Hamı kuk arayı atıp dedi. Sizlerine gidelim. Şuna kalın Nodir Axon. Avvalan bora assalomu alaykum. Barchangizga yaqinlashib kelayotgan gulbahor ayyomlar muborak bo'lsin. Albatta har bitta xonadonda bo'lganidek, bizni xonadonda ham birinchi o'rinda ko'katli taomlar, quvvatbaxsh, mador beradigan taomlar ko'proq tayyorlanadi. Kim tuzadi ko'proq? Xo'jayinizmi, o'zingizmi? Qaynonangizmi? Albatta menimcha qaynonalar tuzadilar. Ahror aka, bularni ko'rsatib boshlamasdan savolga ko'm tashlashingizni qarang. Ha, bular qaynonalar bilan taklif etganmiz dasturimizga. Chaqiringlik, o'tiringlik. Albatta Bor, hamma uyda ko'rsatuvda qaynona kelin ishtirok etmoqda. Xo'p,
tanıştıramız. Nihol davlat mukofotining sovrindori Nodirxon Hojiyeva ve ularning qayna onalari Jamilaxon aya. Kutib olamiz. Keling. Assalomu alaykum aya, yaxshisiz? Assalomu alaykum. Kelinglar, bayram muborak bo'lsin. Kel parvona gul qoshida. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Yaqinlashib kelayotgan bayram muborak bo'lsin. Qanaqasizlar? Yaxshi. Assalomu alaykum Jamila, yaxshimisiz? Nodirxon, sizlarni ko'rsatuvimizda ko'rib turganimizdan g'oyat xursandmiz. Bizada birinchi marta deya aytib o'tdik. Har doim mehmonlarimiz ko'pchilik oila a'zolari, do'stlari, yaqinlari, farzandlari bilan tashrif buyurishdi. Bugun qaynona kelin tashrif buyurishgan. Sabab sizdan so'rasak, sababiga keladigan bo'lsak, menimcha juda ham oddiy. Har bitta kelin o'zini qaynonasidan o'rnak oladi. Qaynonasidan hayot saboqlarini, katta hayot saboqlarini o'rganadi. Men ham qaynona oyijonimdan juda ham ko'p hayotiy saboqlarni o'rganib kelyapman va shu ko'rsatuvga o'sha ajoyib takliflardan biri bo'lganda juda ham xursand bo'lib ketdim va birinchi bo'lib so'raydigan narsam, oyijon, agarda bizni syomkaga taklif qilishsa yoki birorta ko'rsatuvga taklif qilishsa, men bilan birga qatnashasizmi deb so'radim. O'ylanib qoldilar, menimcha bunaqa savol kutmagandilar. Siz nima dedingiz bunga endi? Mayli, boraveringlar, mazax qatnashib kelinglar, qaynona kelin dedilar. Hozir cholingiz efirda ko'rib g'alati bo'lib o'tirgandirlar endi. Yo'q, foto ham yerda. Ha, foto ham yerda. Yaxshi vaqtlar. Bunchalik mayli, ruxsat televizorda ko'rib o'tiringlar dedim. Xo'p, bermoqchi bo'lgan yana bir savolim. Sizlar mana bugun syomkada ijodiy ko'rsatuvdamiz. Uyda erkaklar nima qilyapti ekan? Menyuni o'zgartirib yubormadimi? Hayin har kuni mador bo'lsin, ko'k yurib bugun xalozingizni ochib go'shtlarni qironni keltirmayaptimi ekan? Somsa yopib keldik. Somsa yopib keldik. Ketganimiz ham ko'k yeb o'tirsin-da. Parkentda urf-odatlari ham zo'rda. Milliylik ko'proq saqlanib qolgan deb o'ylayman-da. Ko'p boramiz ijodiy safar bilan ham. Urf-odatlarni aytib o'tsangiz, biz bilmagan urf-odatlar bo'lishi mumkin. Ulola qilinadi. O'g'il to'ylarimiz bor, qiz majlislarimiz bor. O'sha laparlar, salomlar. Salomlar, kelin sayillar bo'ladi. Ha, bahorda sayillar bor. Ko'k somsalar sayili bo'ladi. Sumalaysa alohida bitta sayil o'tkaziladimi? Ha. Kim somsasi chiroyli. Masalan, sumalay qilinsa, ko'k somsalar ham qilinadi. Birga o'tirishib, somsalari yeb, sumalay pishirishadi ayollar. Sizlar chempion bo'lsangiz kerak Parkentda. Chempion qaynona. Maqtab qo'yinda endi. Kelinning vazifasi qaynonani ko'tarib turish kerak, maqtab turish kerak. Mana shu yerda kelin salomdan eshitsak, ozgina xirgoya. Yo, ular. Ular. Bahor kayfiyatda. Kelin salom bo'lsa, Sardorga qarab aytaring, ular bo'lsa menga qarab. Kelasdan ham. Hay hay ulan. Jon ulan. Navruz keldi. Ya salom, tabiat uchun aytilgan, boshqacha chiqarkan. Hozir endi ayam choy ichsam bo'ladimi dedilar senga? Ha. Ichida choy yo'q deb o'ylaydi-da, ko'proq mana shunaqa komment qoldirishyapti-da bizga. Ichida choy bor mana. Ayting, choy bor ekan. Shirin choy ekan deb qo'ying. Bugungi rahmat sizlarga, choy bor. Nodirxonga savolim, aynan ijod to'g'risida, mana shu kasbga qachondan mehr boshlangan? Va kimdir turtki bo'lganmi yoki oilada san'atkorlar bo'lganmi? Va yana qo'shimcha savol ayamga. Jamilaya aynan nimaga ijodkor kelin? Yo, o'zingizni qalbingizda ijodga muhabbat bo'lganmi yoshligingizda? Shu birga javob berib ketsanglar. Yo, birga emas, birma ketin. Birinchi oyjon javob bersinlar, keyin men javob beraman. Ashulalari yoqadi, yoqardi.
Ham qo'shni qiz bo'lgan, onam qo'shni qizida. O'zim keyin yoqtirib kelin qilganman. Oilamizda adajonim shifokori, onajonim o'qituvchi bo'lganlar. Oilamiz san'atkor bo'lmasa ham, san'atni sevgan, uni tushungan oila bo'lganligi sababli yoshligimdan menga nisbatan juda ham bir katta qo'llab-quvvatlash bo'lgan, aynan ko'proq ota-onam tomonidan. Bolaligimdan o'sha raqs to'garaklariga qatnashganman, musiqa to'garaklariga qo'shimcha ravishda qatnashganman. Va maktab davrimda o'sha musiqaga bo'lgan juda ham katta ishtiyoqimni uyimdagilar his etishgan hamda musiqa maktabiga, birinchi sonli bolalar musiqa va san'at maktabiga o'qishga berishgan. Ustozim Malik Fulubek Ishmurodovichdan ilk nota saboqlarini o'rganganman, rubob chalganman. Musiqa maktabini tamomlagandan keyin ijodiy faoliyatim biroz o'zgargan, chunki oilamizda onam qo'shiq aytardilar. Onam ovozi juda ham chiroyli bo'lgan, menga ko'plab qo'shiqlar o'rgatganlar onajonim. Va ana shu qo'shiq yo'nalishi bo'yicha o'sha ich-ichimdan o'zim ham xohlaganman, uyimdagilar ham qo'llab-quvvatlagan. Shundan keyin o'qishlarimni aynan ananaviy xonandalik yo'nalishi bo'yicha davom ettirganman. Avval madaniyat kollejida, Toshkent madaniyat kollejida, undan so'ng O'zbekiston davlat konservatoriyasida ustozim O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Komila Bo'riyevadan maqom hamda ananaviy xonandalik sirlarini o'rganib, mana shu yergacha yetib keldik. Ana shu birinchi o'rgatgan onajoningizning qo'shiqlarini eslaysizmi? Ozgina. Bugun xirgoyi ko'proq eshitamiz endi sizdan. Albatta, bemalol. Yurakdagi sozim ilhomi. Senga bugun jonim onajon. Yurakdagi sozim ilhomi. Senga bugun jonim onajon. Sharaflaydi go'zal ayyomi. Menga ko'proq oilaviy berilgan savollar yoqyapti-da. Ijoddan da ko'ra baribir qaynona, ona. Men hozirgi bermoqchi bo'lgan savol hech ko'rsatuvda bu qaynona kelin kelmagan-ku, noodatiy bir savolda. Qizlaringiz keliningizdan rashk qilib turadimi? Yaxshi ma'noda. Ko'proq kelinga yon bosyaptilar. Oldin bizga u bu narsa ilinib turardilar. Shu kelin qo'yniga kirib oldi-yu. Yo'q, teskarisi qizlar. Teskarisi? Ha. Kelinimga yordam bering. Yordam bering deb qo'yadi qizlar. Telefon qilib ham kelinimni ehtiyot qiling deb telefon qildi. Bitta butun qo'shiq eshitamiz, marhamat. Thank you.
çetirish sam ham di Hocanız bilan tanışsız qanaqa bo'lgan ve sanatingizga qanaqa qaraganlar davom ettirishingizga to'ydan keyin balki to'sqinliklar bo'lgandir, qarshiliklar bo'lgandir. To'g'risini aytaman, shu savolni kutgandim ve aytsam, aytishga arzigulik juda ham qiziqarli bo'lgan. Turmush o'rtog'im bilan qaysidir ma'noda tanishishimizga ham qaynopam, qaynisinglimlar sababchi bo'lishgan. Sog'lomlashtirish markazida ish faoliyatini yurgizishadi qaynopam bilan qaynisinglim. Mana shu sog'lomlashtirish markaziga fitness klubga qatnaganman. O'zimni o'sha sog'lom bo'lishim uchun ham, tashqi ko'rinishim chiroyli bo'lishi uchun ham har tomonlama biz ijodkorlarga har tomonlama sog'lom bo'lish juda ham kerak. Va ana shu yerda qaysidir ma'noda ular bilan juda ham yaxshi chiqishib qolganmiz. Ham bular oilaviy tarafdan ham ular yoqtirib qolishgan shu sababli birinchi marotaba turmush o'rtog'im bilan uchrashuvimiz ham aynan shu fitness klubda bo'lgan. Sochilikka borgan nima bo'lgan ekan? Ayam misol uchun endi baribir kelin ijodkor ananaga ko'ra sizda bir gul bor ekan, bizda bir qarg'a yudurga uylanmayapti, shunga bir sochilikka keluvdik. Qaynog'am o'zi qo'shnisi bo'lardi. Shu qaynog'am aytdiki, shu qizni kelin qilinglar dedi. Katta qaynog'am bilan qaynatam 3 kişi bordik. Yaşı kızı sorup geldi dedi. Bir sefer inlemedi. Üç kişi bu vardı. Adam gibi bir masa geldi. Yo, yani ikinci marta vardı. Üçüncü marta da keyin ona otası mayla uçrasın. Nadir Ağa şimdi turmuş ortağınızın iş kılığında? Turmuş ortağım hazırda Moskva'da Aeroflot aviyakampaniyasıda uçucu bulup işlediler. Şimdi karın, savol bundoq. Nihol davlat mukofoti. İcatkar, yaşlarga taqdim etiladigan narsa ve yana undan kutiladigani ko'proq ijod, ko'proq samara. Aynan turmushga chiqib, bu narsadan to'xtab qolmadingizmi? Ta'sir qilmadimi turmush? Qaysidir ma'noda ijodingizga? Yo'q, yo'q. Boyagi savolni yana ham to'ldirib o'tib ketaman. Turmush o'rtog'im ijodiy faoliyatimga, san'atimga hech qanday qarshilik qilmadilar va juda ham to'g'ri tushundilar. Qaytanga meni qo'llab-quvvatladilar. Meni ijodimni to'g'ri tushundilar va to'g'ri yo'naltirishga harakat qildilar. Bir yarım yil davomida men o'zim ham turmush o'rtog'im bilan birgalikda Moskvada yashab keldim. Endi u yerda yangi muhit, yangi sharoit, yangi til, yangi insonlar, qanaqadir bir boshqacha olamga tushib qolgandek tasavvur qildim o'zimni va aynan yo'nalishim ananaviy xonandalik bo'lgani uchun u yerda yo'limni topishim biroz qiyin bo'ldi. Chunki u yerda estrada, pop, jazz, rock, rep ayniqsa juda ham rivojlanib ketgan. Endi estrada xonandasi bo'lmaganim sababli u yerda ijod qilishim biroz boshida qiyin bo'ldi va buni ham yo'lini topdik. Turmush o'rtog'im o'sha o'zimizni uyimizda men uchun kichkinagina musiqiy studiyacha yaratib berdilar. Ichida o'sha mikrofonlari bilan hamma narsa, hamma sharoitimiz bor edi. Men o'zimni ijodiy faoliyatimni Moskvadagi birinchi oylarida aynan internet tarmoqlari orqali, YouTube hamda Instagram sahifalari orqali davom ettirdim. Bog'chalarda qizil gullar tergenda men dedim sensin. Jananlarning jananini ko'rganda men dedim sensin. Yangi muhitda, yangi insonlar davrasida yashayman. U yer muhitiga biroz moslashishga to'g'ri keldi va boshqa tillarda, chet tillarida, rus tilida, turk tilida, hind tilida boshqa tillardagi qo'shiqlarni o'rganib ijod etishimga to'g'ri keldi va bu narsa men uchun repertuarim uchun juda ham zo'r bo'ldi, repertuarim boy edi va bundan tashqari o'zimni estrada janrida ham sinab ko'rdim. Va aynan har bir janrga qo'l urishibsiz. Albatta. O'zimni repertuarimni boyitganimdan keyin Moskvada Zvezdapad ansambliga ayol xonanda sifatida, yakkaxon xonanda sifatida qabul qilindim va aynan o'sha yerda o'zimni ijodiy faoliyatimni ansambl ijodkorlari bilan birgalikda davom ettirdik. Ana o'sha har xil janrga qo'l urdim deb aytib o'tdingiz. O'rgangan qo'shiqlaringizdan eshitsak bo'ladimi? Chet ellikka dedingiz.
Hintçe, ben kuzattım internette sizi kuzatıp çıktım ha Rusça. Aynen, asosan Hintçe'ni zor boplayır kendiler. Eşitip kaldınız mı? Belki Hintçe'den eşitarmız ha. Mayli bo'lmasa, agar ruxsat bersanglar, biroz turkcha, biroz hindcha. Endi o'zim hani sizlar davringizga men ham bir kelib qoldim, endi bir o'zim ijodimni ko'rsatib olay deydi-ku. Hay sayruman zilehogi. Hazar karva. सजन मेरी सजन मेरी सजन तेरी दुल्हन सजाऊंगी तेरी दुल्हन सजाऊंगी तेरी दुल्हन सजाऊंगी तेरी दुल्हन सजाऊंगी वादा दिया तुझे जो भी वादा दिया तुझे मैं वो वादा निभाऊंगी मैं वो वादा निभाऊंगी सजन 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 मेरे सजन तेरे दुल्हन सजाऊंगी तेरे दुल्हन सजाऊंगी तेरे दुल्हन सजाऊंगी तेरे दुल्हन सजाऊंगी Çünkü koşulamız değil. Aşıksın, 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 aşıksın. Sen aşıksın, arkadaş aşıksın. Aşıksın, aşıksın. Gözler yalan söylemez, gözler yalan söylemez. Sen aşıksın, arkadaş. Gönülden seviyorsun, mutluluk istiyorsun. Ne diye gizliyorsun? Sen aşıksın arkadaş. Allah yardımcın olsun. Derdine derman bulsun. Laf aramızda kalsın. Sen aşıksın arkadaş. Aşıksın. Aşıksın. Aşıksın, sen aşıksın arkadaş. Karın odra ha? Yürü yaptı, koşu gayet yaptı. Tiki zürü, tiki radyo, tiki intriği yanıda. İşkip. Nodra ha, bir tanesi bana dikkatimi torttu da. Asosan, endi baribir ananaviy qo'shiqsiz. Ko'p qo'shiqlaringiz mana shu ananaviy xalq qo'shiqlariga ko'proq murojaat qilar ekansiz. Ayniqsa Kumush Razoqovani repertuarlarini ko'p tingladim-da sizning ijroingizda. Bu ananaviy qo'shiqchiligingiz, qo'shiqchi bo'lganingizga borib taqaladimi yoki Kumush Razoqovaga boshqacha muhabbatingiz bormi? Juda ham ajoyib va o'rinli savol bo'ldi. Har bitta xonandani, har bitta musiqaga shinavanda insonni qalbida o'zgacha bir ohang bo'ladi. Bastakorlar bilan kompozitorlarga juda ham havasim keladi, chunki ular qalblaridagi ohanglarni yarata olishadi. Qaysidir ma'noda men o'sha qalbimni tub-tubidagi ohanglarni o'zim yaratishga juda ham ko'p urinib ko'rganman, lekin qo'limdan kelmagan va o'sha qaysidir qo'shiqlarni
orasida yoki qaysidir ijodkorning ijodida o'sha qalbimdagi ohanglarga uyg'un bo'lgan ohanglarni tinglab qolaman va ana shu qo'shiqlarga muhabbatim boshqacha bo'ladi. Va ana shu qo'shiqlarni ijro qilganimda o'zim ham sevib, mazza qilib dildan kuylayman. Albatta Kumush Razzoqova juda ham nodir bebaho qo'shiqlar ijodkori. Ularga bo'lgan muhabbatim ham bo'lakcha va qo'shiqlari boshqacha maftunetgan meni. Sizni Sanobar Rahmonovga o'xshatishadimi? Juda ham. Mana shu savolni berishganmi? Albatta. Konservatoriyada o'qishim davomida ustozlarim voy Sanobar deb chaqirishardi meni, chunki har doim balkim kulib turganim uchun, balki gapirishlarim o'sha ovozimdagi quvnoqlik, ustozlarim menga asar tanlayotganda ko'proq sho'xchang, jo'shqin qo'shiqlarni menga berishga harakat qilishardi repertuarim uchun, chunki og'ir, dardli qo'shiqlar u darajada ham yarashmaydi senga deyishardi. Lekin aynan shu Moskvaga borganimdan keyin ko'proq o'sha medlak dediku o'zimiz tilda aytganda og'ir, vazmin, sokin qo'shiqlarga ham murojaat etdim. Ko'pchilikka manzur bo'ldi, kimlardir yo'q, o'zingiz avvalgi ijodingiz yaxshi edi degan fikrlar ham bo'ldi. Menimcha ijodkor inson o'zini hamma sohada sinab ko'rishi kerak. Ularni repertuarlariga ham qo'l urib ko'rdingizmi Sanobar Rahmonovani? Sanobar Rahmonovani repertuaridan juda ham ko'plab qo'shiqlar aytganman. Mani musiqa maktabi davridagi qo'shiqchilik faoliyatimdagi asosiy qo'shiqlar Sanobar Rahmonovaning qo'shiqlari edi. Ana shu musiqa maktabi davrini eslaymiz bo'lmasam, Sanobar opadan repertuar. Repertuar tinglaymizmi? Sabo keltir xabar qishloqlarimdan, sabo keltir xabar qishloqlarimdan, bezangan gulshanimdan bog'larimdan, bezangan gulshanimdan bog'larimdan. Ko'zimga surma bo'lsin gardi poki, ko'zimga surma bo'lsin gardi poki. Meni o'stirgan ul tuproqlarimdan, meni o'stirgan ul tuproqlarimdan. Havoli sayrga oqib katta yaylov, havoli sayrga oqib katta yaylov. Ko'kragi keng tog'larimdan, boqib yo'lga habibi ko'z tikarman, boqib yo'lga habibi ko'z tikarman. Sabo keltir xabar qishloqlarimdan, sabo keltir xabar qishloqlarimdan, bezangan gulshanimdan bog'larimdan, bezangan gulshanimdan bog'larimdan, qishloqlarimdan, qishloqlarimdan. Yana mana Sanobar opa bilan o'tirganday tasavvur. Yana bitta narsa kecha internet titkilab chiqayotganda diqqatimni tortdi. Menimcha nikohdan oldin bo'ladigan qiz majlis deb aytib o'tdingiz. Konsertingizga aylanib ketgan ekan. O qo'shiqlar ko'plab etilgan ekan, alohida tayyorgarlik ko'rilganmi qo'shiqlarga? Menimcha 2-3 ta qo'shiq aytgansiz. Ha, bizda o'zimizning urf-odatimiz bo'yicha qiz majlisi o'tkaziladi. Qiz majlisida o'sha qaynona, o'sha xolajonlar, bundan tashqari kuyov-kuyov jo'ralar bilan birgalikda mehmon bo'ladi va bizda shu juda ham o'sha videoga ko'plab ali bir salbiy kommentariya va salbiy fikrlar keldi. Aynan shu salbiy kommentariyalarga ham mana hozir imkoniyat bo'lyapti-da javob berib ketishga. Nimaga endi choy uzatadi, uyatmasmi? Aziz opa singillar, bizda Parkentga kelinglar va qiz majlisini ko'ringlar. Har bitta kelin kuyov va kuyov jo'ralar kirib o'tirgandan keyin toki kelin dugonasi bilan billa shirin choy olib borib kuyovga uzatmaguncha kuyov ham kuyov jo'ralar ham hech nima tanovul qilmaydi. Va men o'zim niyat qilgandim, agarda meni ayniqsa san'atimni o'zimni tushunadigan, o'sha qaysidir ma'noda o'zim orzu qilgandek insonga turmushga chiqadigan bo'lsam, ularga atab kichkinagina sovg'a qilib shu bitta qo'shiq aytaman degan niyatim bor edi va to'ydan oldin albatta ularni, qaynona oyjonimni, qaynotalarimni ruxsatlari bilan shu qo'shig'i shu to'yimizga bir hafta qolganda tayyorladik va
Shunchaki o'sha urf-odatni qo'shiq aytish jarayonida bajardim xolos. Va bu narsani o'sha Moskvadaligimda internet tarmog'iga joylaganimdan keyin shunaqa ko'p salbiy fikrlar keldi. Uyatmasmi? Kuyov jo'ralarni ichiga bordi, kuyovga choy berdi. Bizda har bitta qiz, har bitta kelin shunaqa qiladi. Bu masa kuyov jo'ralar yemaydi, hech narsa och ketishadi. Siz endi san'atim jonimdan aziz, mehringiz oldida ojiz. Siz begim, siz baxtim, o'zingiz borim, doimo puling, siz vafoli yorim. Men o'zim chin qalbimdan hech bir u yerda bir salbiy narsa ko'rmadik-da, ota-onam ruxsati bilan, turmush o'rtog'im ruxsati bilan uzun, yopiq, chiroyli kiyimlarda manimcha hech bir chegaradan chiqqan holatlar manimcha u yerda bo'lmagan. Hamma tomonini hisobga olib, o'sha chiqib kelayotganimda ham mana qaynona oyijonimlar o'sha yerda hammasi o'tirishgan bo'lgan. Birinchi ular bilan salomlashib, ularga ta'zim qilib, keyin to'rga chiqib borganman. Shu qo'shiq oxirida bitta piyola choy berganman, lekin kim nima desa desin, o'zimiz uchun juda ham chiroyli esdalik bo'lib qolgan. Mana hozirgacha ham turmush o'rtog'im o'sha paytdagi hayajonini menga gapirib beradi, hattoki hayajonlanganidan o'rnidan turishini ham bilmagan, o'rnida o'tirishini ham bilmagan juda katta hayajon bo'lgan. Va bu sovg'a bo'lgan va hozirgacha ham ana shu sovg'ani hayajoni turmush o'rtog'imning qalbidan ketmagan. Manimcha bu oilamiz uchun juda ham bir katta, bir chiroyli esdalik bo'lib qoldi desam adashmayman. Menda boshqacharoq bir jiddiyroq savol bor edi. O'zbek qo'shiqchilik san'ati, an'anaviy xonandalik san'ati, ayniqsa va shu mutos qo'shiqchiligimiz juda ham boy. Merosi boyda. Siz aynan mana shu boshqa janrda ijod qilib ko'rdingiz, borganda o'sha aynan karantin davrida to'g'ri kelib qoldi-da, to'g'rimi? Boshqa janrlarga qo'l urib ko'rdingiz. O'sha estradaga, pop, rock. Nimaga keyin o'sha yerga burilib ketmadingiz? Endi u yo'nalishlarga burilib ketmaganimning asosiy sababi daraxt o'sha bitta ildizdan ko'karadi va ana o'sha ildiz otgan joyida mustahkam qolar ekan. Men shu O'zbekiston Davlat konservatoriyasida o'qishim davomida juda ham ko'plab ustoz san'atkorlardan tahsil oldim. Ustozlarga rahmat. Mahmudjon Tojiboyev mana rahmatli ustozimiz, Erkin Ro'zmatov O'zbekiston xalq artisti, Komila Bo'riyeva o'zimiz ustozim, Zamira Suyunovadan mana xalqimizni ardog'idagi san'atkorlardan saboq olish jarayonida boshqalarni, boshqa talabalarni bilmadim-ku, meni ongimga, qalbimga u ustozlar milliy xonandalik, milliy qo'shiqchilikni shu darajada singdirishdiki, u yoqdagi qilgan ijodim mani an'anaviy xonandalikdagi ovozimni ishlatishimga, ovozimni yo'lga qo'yishimga qaytanga ko'proq yordam berdi. U yerdagi masalan rus tilida yoki ingliz tilida qo'shiqlar ijro qilganimdan keyin an'anaviy xonandalikda avvalgi ijro etgan qo'shiqlarimni aytib ko'rsam, avvalgidan ham to'liqroq, avvalgidan ham boyroq chiqyapti. Ana shundan keyin men ustozlarimdan ham bu narsani maslahatini oldim. Ertaga men estrada yo'nalishida ijod qilganimdan keyin an'anaviy xonandalikdan chiqib ketmaymanmi deganimda, yo'q, agarda sen hammasini to'g'ri yo'naltiradigan bo'lsang, senga bu narsalar yordam beradi deyishdi. Va avvalgi ijodim bilan, masalan, 1 yil yoki 2 yil oldingi ijodim bilan hozirgi ijodim yer bilan osmoncha farq bor. Ovozimda o'sha qaysidir ma'noda qo'shiqlarni ijro etish jarayonida o'zim ham sezyapman bu narsani, ustozlarim ham ta'kidlashyapti, ancha-muncha uje mukammallashib boryapti. Bizdan qoniqdim, rahmat Nodiraxon. Aynan mana shu ustozlarni ta'kidlab o'tganiga men tasanno, gap-so'z bo'lishing. Va turmushga chiqqandan keyin ayol kishi o'z boshqacharoq qo'shiq aytadi menimcha. Albatta. Ha, to'g'ri. Yo, bu gapingiz to'g'ri, lekin. Romantika qo'shiladi, muhabbat qo'shiladi, yurak baribir qo'shiladi-yu, ikkita odam yurak qo'shiladi-da endi. To'ppa to'g'ri bu gapingiz. Dilrabo, qalbimga kirding. Tongi sabah bilan, sabah bilan. Ne sabah boshida onajonim o'rgatganlar meni bir baribir milliy qo'shiqchilikka,
ustozlarning qo'shig'idan aytib berganlar. Xirg'iyo ham qilib berdilar. Sizga atab ham qo'shiq aytgan bilan keliniz. Va qaysi qo'shiqlarni eng yaxshi ko'rganingiz? Sevib tinglaysiz. O'sha lapardagini yoqtiraman o'g'limga atab ashil aytganim. Yoqtiraman. Ijtimoiy tarmoqdagi? Yo'q, o'sham. O'sha. Nega tagiga Parizoda qo'shig'i cover deb yozilgan u? O'shanga ahamiyat berdim. Lekin menimcha bitta qo'shiqmi ikkala o'ylaniki shunda? Ha. Shu o'rinda yana bitta narsani ta'kidlab o'tib ketay. Parizodani qo'shig'i bu. Parizoda aytganga fonogramma qilib chiqqan, Parizodani o'zi aytgan degan fikrlar juda ham ko'pda. Avval yaxshilab e'tibor berib tinglanish kerak. Endi bizada ustozlarimiz shu narsani singdirishganki, agar kimnidir qo'shig'ini ijro etsang, albatta o'sha insonni ta'kidlab qo'y. Parizoda o'zini o'sha raqqosa, elimiz ardog'idagi ajoyib go'zal raqqosamiz Parizoda o'zini to'yda turmush o'rtog'iga atab shu qo'shiqni ijro etgan va zamonaviy estrada yo'nalishida ijro etgan. O'sha paytda eshitganimni o'zida uni so'zlari qaysidir ma'noda so'zlari, yo'nalishlari menga yoqqan va xuddi meni qalbimdagi so'zlarga mos kelgan, chunki u ham san'atkor qiz, men ham san'atkor qiz va endi an'anaviy xonanda bo'lganim uchun milliy o'sha musiqa asboblarida bu qo'shig'i qaytadan cover sifat qilib boshqatdan ishladik va ana shu to'yimda ijro etganim sababli endi to'g'risi meni milliy yo'nalishda ijod etganim uchun bu qo'shiqqa qanaqa bir yangicha nima berishi, nom berishi bilmadi-da, shu sababli o'sha cover variant deb yozib qoldik. Cover holatida deb yozdik. Qalbimga kirdingiz yurak qo'rimdek, men sizni asrayman ko'zdan nurimdek. Hayotim baxsh etay bir umr sizga. Allohim bir olam baxt bersin bizga. Menimcha studiyadagi hammaga keldi. Qaynona kelin tashrif buyurganiga bugun ko'rsatuvimizga Ozarbayjoncha kino bor. Keselaga tushdimi qaynona? Qaynona. Ozarbayjoncha musiqa yoki qo'shiqqa qo'l urib ko'rganmisiz ijrosiga? Eshitsak degandek ozgina xirgoyi bo'lsa. Aynan o'sha filmdagi sound bor-ku. Biz mehribon oilaviy. Ha, mehribon. Ozarbayjoncha. Menimcha bu qiyin emas sizga. Albatta. Xo'p, Ozarbayjonlarda juda ham ijodiy faoliyati musiqa taraflama juda ham boy. Buni o'sha har bitta filmlaridagi o'sha soundtrack'laridan ham ko'rsak bo'ladi. Men o'zimga eng yoqqan aynan shu Qaynona filmidagi o'sha mashhur Biz mehribon oila qo'shig'i va bundan tashqari Arshin Molcha Arshin Malolan filmidagi soundtrack'larni ham juda ham yaxshi ko'rib, eshitaman va kuylaganman. Bo'lmasam, mehribonlik aytamiz. Mehribonlik saadatdir, mehribonlik saadatdir, saadatdir yashadalı. Ömrüm sevgi mehabbetdir, ömrüm sevgi mehabbet, mehabbetdir yashadalı. Ömrüm sevgi mehabbetdir, ömrüm sevgi mehabbet, mehabbetdir yashadalı. Geçti gile üstümüzden geçti gile şeste rahat şiirin gele. Biz mehriban aylay, biz mehriban aylay, gelin dostlar diye güle. Biz mehriban aylay, biz mehriban aylay, gelin dostlar diye güle. Mana shu asarlarni gapirdik-ku hozir qaynona kelin va o'sha Arshin Molcha, ha? Taklif bo'lsa sahnalarda, teatr sahnalarida shu ariyali joylarni ijro etishga o'ynab berarmiz o'sha Osiyo roli misol uchun. Juda ham ajoyib savol bo'ldi va o'rinli savol bo'ldi. Xo'p, rahmatli ustozimiz Bahodir Yo'ldoshev Didor studiyalarida o'zim ijodiy faoliyatimni biroz muddat davom ettirganman va aynan Arshin Molcha monologlarini, Arshin Molchadagi ariyalarni ham o'sha yerda ustozimizdan o'rganganman. Albatta top qo'ydilar, to'g'risi menga o'sha paytda o'sha tayyorgarlik jarayonida Osiyo roli berilgandi, to'g'risi. Qo'shiqlarini o'ynaganlar kegina Xurshida degan aktrisa. Ha, Xurshida aktrisamiz o'ynagan, juda ham chiroyli o'ynaganlar, qo'shiqlarini ham maromiga yetkazib ijro etganlar. Qo'shiqlarini bilasiz demak-a? Aytib bering. Arshin Molchadan ham.
Gezelim yar gezelim, bir sözüm var gezelim. Bu aziz yarine herden bir nezer sal gezelim. Bu aziz yarine herden bir nezer sal gezelim. Aşık oldum seneme, etmedin lütfü kerem. Bu aziz yarına herden bir nezer sal gezelim. Bu aziz yarına herden bir nezer sal gezelim. Endi so'nggi savollardan bittasini bermoqchiman. Nihol davlat mukofoti sovrindorisiz. Mana shu sovrinni olish qanchalik kechdi, qiyin kechdi yoki oson kechdi? Balki u ancha urinishlardan so'ng sazovor bo'lgandirsiz, o'shani bilsak. Albatta, Nihol nomidagi davlat mukofoti mening eng katta orzularimdan biri bo'lgan va ochiq-oydin bir narsani ayta olaman, 8 yil mobaynida ushbu mukofotni qo'lga kiritish uchun harakat qilganman. Hozirda juda ham ko'p yosh ijodkorlarimizdagi o'sha yetishmayotgan narsa sabr bilan ishtiyoq. Bir marta konkursga qatnashishadida, masalan, nimadir xato kamchilik sababli o'rin ola olishmasa yoki o'sha yutuqqa erisha olishmasa, bo'ldi, haqiqat yo'q ekan degan fikrga kelib, darrov orqaga qaytishadi. Orqaga qaytish kerak emas. Yildan yil davomida yangi-yangi ijodkorlarni ko'rdik, yangi-yangi ustozlarni ko'rdik va qaysidir ma'noda ana shu qozonda qaynab shib bordik. Tajriba orttirdik va bundan tashqari o'sha 8 yil mobaynida men harakat qilganimdan keyin o'sha Nihol mukofotini qo'lga olayotgan paytimda men his qildimki, ana demak, ana endi ana shu mukofotga loyiq bo'ldim va yetarli darajada o'sha ijodga erishdim. Ana undan keyin qaysidir ma'noda juda ham xursand bo'ldim va mehnat orqasidan, ko'p izlanishlar orqasidan ana shu mukofot menga nasib etdi. Jamila aya, sizga ham bitta savolimiz. Ko'proq qaynana kelin, kelin qaynana o'rtasida qaysi urf odatlar, qaysi odatlar ko'proq saqlanib qolishini xohlardingiz? Kerakli javob bersangiz bo'ladi mana shu savolga. Siz birinchi ayting, keyin aytaman. O'zingizlardan kelib chiqib javob bersangiz ham bo'ladi. Kelin bilan qaynona bir-birini hurmat qilish, qaynona kelin qaynonani hurmat qilish, qaynona ham o'shanga qarab kelinni hurmat qilish. Shu urf-odatlari men yaxshi deb qadrlab bilaman, qadrlaydi. Mana shu odatlar kelinni mujassam. Biz oilada qaynona oyjonim juda ham ko'p qo'llab-quvvatlaydilar, meni har tomonlama tushunishga harakat qiladilar, yordam beradilar menga ko'p. Ana shu odatlari qaysidir ma'noda shu oxirgacha saqlanib qolishini ko'z tegmasligini juda ham xohlardim. Hozirda mana hamma havas qilgulik qaynona kelinmizda. Oxirigacha shu holatda saqlanib qolsin ilohim. Oxirigacha shu hurmatlarini qilayman. Mana o'zimdan o'zim shuni so'rayman har doim. Endi aya, mana sizga yuzlanamiz. Ishorlaringiz bo'lsa, qo'shnilarga, uyda qolganlarga, O'zbekiston ahliga, Parkent ahliga chiroyli tabrik ishorlarini niyatlarini aytib qo'ysangiz. Bayramona tabriklar. Mana 94-ga chiqqan onajonim bor. Qaynata, qaynanam, xo'jayinim, butun Parkent tumanini ahliga Navro'z bayrami bilan tabriklayman. Ular hammasini xonadoniga Allohim doim to'kinli, sochinli bersin. Doim baxtli sog'lik bo'lib yashasin. Baxt ularga doim hamroh bo'lsin. Rahmat. Xursandmiz bugun kelin posh olib kelganidan. Ha, xursandman. Ha? Ko'ngilingiz to'ldimi? To'ldi. Nodiraxon, sizdansiz. Sizdan ham marhamat. Avvalambor taklif qilganinglar uchun sizlarga rahmat. Barcha ijodkorlarga omad tilayman. Sizlarga ham Navro'z ayyomi muborak bo'lsin va shu fursatdan foydalanib onajonimga, adajonimga, Moskvadagi turmush o'rtog'imga o'zimiz salom va tabriklarimni yo'llayman. Hamma oila a'zolarimga, yaqin yor birodar do'stlarimga, menga ta'lim tarbiya bergan ustozlarimga, barchasiga yaqinlashib kelayotgan Navro'z olam muborak bo'lsin. Umuman har doim yurtimiz, elimiz tinch bo'lsin. Yurtimiz tinch, biz tinch, oilamiz tinch. Ana shu tinchligimizga, go'zalligimizga ko'z tegmasin. Har doim yurtimiz gullab, yashnayversin. Barcha yurtdoshlarimizga sog'lik, omonlik va bahoriy kayfiyat tilab qolaman. Rahmat.
aziz ayollarımız, tobora yaqinlashib kelayotgan bahor, Navruz ayyomi muborak bo'lsin. Sizlarga kulib yurish yarashadi va Parkentdagi barcha muxlislarimizga kattakon rahmat. Azizlar, mana shunday chiroyli bayramona kayfiyatda xayrlashishga majburmiz. Doim aytganimizdek, mana shunday bayramlar har doim kezib yurursin. Xonadoningizda, yurtimizda har doim yuzingizdan tabassum aramasin. Bayramona kayfiyat hamrohingiz bo'lsin deymiz va dasturimiz so'ngida Nodirxonni taklif etamiz. Boya aytib o'tganimizdek, bitta chiroyli qo'shiq bilan yakunlaymiz ko'rsatuvimizga. Marhamat. Hey, dil rabba, ishar ishq.